Kim savollarimizga to'g'ri javob bersa, Safiy korxonamiz tomonidan ushbu sovg'alarga ega bo'ladi. Bitta tuxum 3 minutda qaynasa, 3 ta tuxum necha minutda qaynaydi? 9 minutda. Lekin taslim bo'lmaymiz. Xudoga shukr qilamiz. Bor yo'g'i bu yengil shamol. 3 minutda qaynasa? Tuxumim 3 minutda qaynaydi. Abdullajon, shakarsan, shakar. 3 minut. Qaysi oyda odamlar eng kam uxlaydi? Mart, aprel. Fevralda. Bunaqa oy bo'lmasa kerak. Masalan, menga farqi yo'q, qaysi oyda bo'lsam uxlayveraman. Fevralda. Fevral. Bahor oyida-da, martlarda. Nimaga? Masalan, endi nima desa bo'ladi? Чего вы разволновались-то? Успокойтесь, дышите полной грудью. Alisher Navoiy hamsasini kim yozgan? Alisher Navoiy yozgan. Esimda yo'q. Bilmadim. Alisher Navoiy. Vaqt tayyorlab chiqinglar. Vaqt tayyor